futbol komandamiz o'zbekiston yutkizib qo'ydi deb rosa to'ppoling qilyapsizlar akalar opalar a, biz uncha futbolga qiziqmaymiz lekin ertaga mahmud murodov urishadi agar yutkizib qo'yadigan <tüks> bo'lsa mana bittalanga ham bepulmas taksimiz bittalangaham agar yutadigan bo'lsa dabro пожаловать uch kun bepul ishlaydi futbolni bilmadik biz futbolni неинтерезны bizga yutkizadimi yutkizmaydimi bizga umuman qizig'i yo'q men действительно futbolni men hayotimda ham ko'rmaganman futbol kim o'ynashini ham bilmayman men nima u nechi kishi o'ynashadi menga futbol umuman не интересн men jahon chempioni bo'ladimi osiyo chempioni bo'ladimi fransiya chempioni bo'ladimi futbolga men qiziqmayman men ufcga boksga karatega zudoga ana shu nimalarga qiziqaman ertaga xudo xohlasa mahmud aka akajonim xalqni bir kayf qilgizing endi aka bir maza qilsin biz oltiariqda ham taksilar bepulga qatnab firmamiz nomidan sizni duo qilishsin u mahmud murodov yutibdi mana aziz iban taksiga bepul qatnasin deb xalqimiz bir mazza qilsin sizni arqingizdan aka siz yutganingiz bilan foydasi yo'q bizga